Madinadan faqat oladigan narsa o'zi xurmo bo'ladida. Makkadan faqat olib ketadigan, shu oladigan narsa Zamzam suvi bo'ladi. Qolgan narsani o'zimiz ham bozorlardan topsanglar bo'ladi. Madinadagi ushbu xurmo bog'iga ko'pchilik ziyoratchilarni olib kelishadi. Agar sizni ham ushbu xurmo bog'iga olib kelishsa, bu video aynan sizlar uchun. Okey, xurmo ajoyib shortda. Birinchi short, boka ocha, ikkinchi short, ocha, oltinchi short. Birinchi short. Okey. Mana birinchi short bu 35 arzon, 8 real 20 20 28. Bo'lishi. Ocha 20 real, ocha 15 real bir kilosi. Ko'p olsa 25 qilib berar ekan. Madina Taskar 15 real. 150 kilometr Madina Taskari bu. 15 real. Bu ko'p shakar. Mana uchi hakika Madina. Ikkinchi xurmo bas shakar kam. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور على نور. Madinadan xurmo olaman degan tanish bilishlarga jo'natib qo'yaverasizlar videoni. Sog' bo'linglar.